Xush kelibsiz Moskva shahriga. Konsertingiz hayajonli bo'lsa kerak. Yaxshi kelib oldingizmi, yo'lda qiynalmadingizmi? Albatta. Ko'rib turibmiz, repetitsiyalarni ham boshlab yuboribsizlar. Konsertingizga omad tilaymiz. Muxlislaringizga tilaklaringiz bo'lsa bildirib qoling. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlarni 23 aprel kuni Art Center Pavelskiy zaliga, konsert zaliga taklif etamiz. Biz omon sog' omon keldik. Mana hozir прогон o'tyapti. Marhamat, sizlarni kutib qolamiz. Kutamiz. Meni, meni jonim, qiynamagin san.